Hazır men sizlarga epilepsiyadagi tutqanoq quruvchilarini darhol va samarali to'xtatish uslubini o'rgataman. Bu meni doktor Jaylovda aktorlik uslubi hisoblanadi. Bu to'g'rida avvalam juda ko'p videoroliklar chiqargandim, lekin yana keyingi paytda bemorlarimiz shu uslubistosda yana ham mukammalroq, yana ham batafsilroq gapirib bering deb aytishyapti. Namunki tutqanoqlar to'xtatishning eng samarali uslubi bu o'sha ichib yurgan dorilarini tezdagina shu tutqanoq paytida tanaga singdirishdan iboratdir. Ya'ni tutqanoq dorilari foyda qilyaptimi, foyda qilmayaptimi, tutqanoq paytida darhol tutqanoqlari kuchayib ketmasligi uchun ichayotgan dozadan, ichayotgan miqdordan har bir dorisidan bir martalik qabul miqdorida, bir martalik qabul miqdorida, demak, bemorni tanasiga kirgizish kerak. Bu tutqanoqlarda darhol qolishiga, demak, katta yordam beradi. Buning uchun nima qilish kerak? Bemor ichayotgan dorisini avvaldan mamlaka konteynerga tayyorlab qo'yish kerak. Bemor yoki bemorning qarindoshlari, yaqinlari. Endi ko'proq bu holat yosh bolasi bor, yosh bola tutqanoqlari bo'layotgan xonadonlarda, demak, tez tibbiy yordam avtomashinasi kelgungacha juda ham yaxshi samarali beradi va ko'p holatlarda bemor tutqanoqlari og'irlashib shifoxonaga borishga hech ham hojat qolmaydi yoki tutqanoqlarni to'xtatish uchun o'rganib qolishga imkon tug'dirib beradigan diazepam, relanium, sibazon ukollarini olishga ehtiyoj qolmaydi. Va buni qanday qilib kirgiziladi? Avvallari tutqanoq bo'lganda bemorni, demak, mana to'g'ri yotqizdik, mana bunday qilib yotqizdik-da, demak, yotqizib turib, shu yotqizgan paytida dorisidan imkon boricha to'yib og'ziga solishga harakat qilinadi. Bu holat tutqanoq dorilari nafas yo'llariga kelib qolishiga va bemor tiqilib qolishiga, nafas yo'llarida shu dorilar bilan, ya'ni mexanik asfiksiya deyiladi bizda, mexanik asfiksiyaga olib keladi. Hozirgi uslubda esa bunday, demak, bunday narsaga imkon bo'lmaydi. Bemor o'ta tez shu tutqanoq paytida jo'natilishiga, shu dori klizma shaklida jo'natilishiga, demak, tutqanoqning darhol qolishiga imkon tug'diradi. Har 100 ta holatdan 95 tasida xuddi tutqanoq darhol qoladi. Qolgan 3 tasida esa ma'lum bir muddatdan keyin qoladi yoki keyingi tutqanoqlar bo'lishini oldini oladi. Shuning uchun bu o'zimizning statistikada sinab ko'rilgan holat, shuning uchun bemalol bu uslubdan foydalanish mumkin. Uning uchun, demak, uyda mana shunaqa konteyner qilib qo'yasizlar. Bu konteynerdan nimalar bo'ladi? Bu konteynerda mana olaylik. Bemorni o'zini ichib turgan tutqanoq dorisi. Mana tutqanoq dorisi, bemorni o'zini ichib turgan tutqanoq dorisi. Bu bo'lishi mumkin karbamazepin, bu bo'lishi mumkin litiram, bu bo'lishi mumkin, demak, antilipsin, bu bo'lishi mumkin, demak, klonazepam, bu bo'lishi mumkin boshqa biror dori. Yana deylik, mana sirop shaklida bo'lishi mumkin, kanulekis, kanulsapin, yoki dipakin, yoki natriy valparatning, demak, magniyli tuzi bo'lishi mumkin. Yoki boshqa turdagi, demak, tutqanoq dorisi bo'lishi mumkin. Endi tutqanoq dorilarining turi ko'p, shuning uchun mana tutqanoq dorilardan, demak, yozmadik tutqanoq dorisi qaysiligini, chunki hammani o'zini dorisi bor, shu dorilarni mana oldik. Endi yana ichida nima bo'lishi mumkin? Yana bu konteynerda nima bo'ladi? Yana bu konteynerda ichimlik suvi bo'ladi. Ichimlik suvi, demak, shu oddiy magazinda sotiladigan ichimlik suvini 250 ml'ligini olib qo'yadi. Chunki ichimlik suvi, demak, doim shu konteynerda bo'lgani ma'qulroq. Konteynerda ichimlik suvi bo'lmaganda shu o'zi iste'mol qilib turgan choydan qo'shsa bo'ladi yoki termizdagi suvdan olsa bo'ladi. Lekin vodoprovod, ya'ni vodoprovod suvidan olib ishlatib bo'lmaydi. Va demak, mana o'sha ichib turgan dorisi, ichib turgan dorisida mana bir dona olamiz. Shuning uchun bizga yana kichkina bola bo'lsa 2 grammlik shprits, bu taxminan 3 yoshgacha bo'lgan bolalarga, 1 yoshgacha, demak, 10 kunlik, 20 kunlik bolaga bo'lsa ham, demak, 2 grammlik shprits. Katta odamlarga 5 yoki 10 grammlik shpritslar kerak bo'ladi. Keliklar, hozir mana, demak,
2 gram lişpriste kuramız bu falardı. Yani gram lişpriste olamaz. Ona böyle yaptı. Darfa alış gerekiyor. Ne yapalım? 2 gram lişpriste alıp, lişpriste çıkaramız. Ve çıkarıp durup, yine de demeyi acılatıp koyalım. Ve darfa lişpriste demek porşundan acılatalım. Ve ona doğrusunu darfa alıp durup, demek bana bir gel, lişpriste ilişkiye salamız. Sal durup, şimdi bana bu joyda bana uzumuzda uşa nüması var, şunu kaçırmak. Bu nesanın bacarışı için cüdeyem aşık etse demek 20 sekund vakit yeterli. 20 sekund. Bana aldık ve şimdi bunu şıpırıstı porşunaya demek çimçalağımız bulan bekit durup bana tök olalımız. Bana töktik ve şimdi bunu porşunum diye tıkalımız. Kanımızdan ki bana bir de içimlik suyunu açarız. İçimlik suyunu açtık. Ve porşunumuzu doldurup alalımız. Doldurup durup, bana dağıtıp durup demek halleştirip alalımız. Ve şu halette demek bimarda, çakınca yok gizgen halde, arka peşavuge demek cönetip alalımız. Şu bilen demek tutkana derhal toktiydi. Ne için demek tutkana derhal toktiydi. Şunday konteyner albatta hammani uyida bo'lish kerak. Bu uslub, demak, doktor Jaylovda tutqonoqlarni darhol to'xtatishda avtorlik uslubi bo'lib, bu usulni o'rgangan bemorlar o'zlarini, demak, o'sha nimalarini erishgan yutuqlarini, qanday holatlardan bo'lganligi to'g'risida yaqinda ma'lumotlar beramiz. Shu qanday foyda berdi? Ko'pchilikka mana o'zimizga klinikalarga o'rgatyapmiz. Klinikamizga kelgan bemorlarga doktor avvallari qiynalib, skori chaqirardik, tutqonog'i birdan ikkinchisiga ulanib ketardi, qo'maga tushib qolardi. Siz aytganini qilganimizdan keyin darhol tutqonog'i to'xtayapti. Undan keyin bu tutqonog'lar nima sababdan paydo bo'lganligini tahlil qilyapmiz. Ko'p holatlarda temperatura kirib qolyapti yosh bolalarga. Katta odamlarga temperatura kirmasa ham shu ma'lum bo'lyaptiki, dorisini iste'mol qilmagan. Birinchi sabab, ikkinchisi dorilarini dozasi kamayib ketgan, uchinchisi sabab yoki o'ta og'ir ish qilgan yoki stressga tushib qolgan katta odamlarda, kichkina bolalar bo'lsa, aksariyat holatlarda shu 7 yoshgacha istima kirib qolgan, yo'talib qolgan, shamollab qolgan va tutqonog'ini to'xtatib olgandan keyin darrov kerakli muolajalar amalga oshiriladi. Ya'ni parasetamol istimasini tushirish uchun yoki boshqa temperatura tushiruvchi preparatlar zarurat bo'lganda antibiotiklardan qo'llaniladi va uy sharoitida yoki bemalol xotirjam, demak, tez tibbiy yordamsiz, demak, shifokorga borib murojaat qilib, kasallikni demak, yengishga imkon tug'ilyapti. Demak, doktor Jaylovda epileptik tutqonoqlarda darhol to'xtatish uslubidan foydalaning va o'z mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring.